assalomu alaykum hurmatli musiqa shinavandalari nay cholg'usini o'rganishda charchab qolmayapsizlarmi ko'nikmalar hosil qilyapsizlarmi chalayotgan paytinglarda o'zinglar nafas chiqarishi, o'sha barmoqlarni bosishi, siyishlarni ko'nikma hosil qildinglarmi ko'nikma hosil qilgan bo'lsanglar juda ham xursandman mana bugun darsimizni boshlashdan oldin o'tgan uh, darsimizdagi uh, sizlarga uyga vazifa berib nota daftaringlarga yozib qo'yilgan bo'lishi kerak kichkinagina kuychamizni chalib mashq qilib o'tirgandim manimcha sizlar ham kichkinagina kuychalarni chalib shiddat bilan chalib yanaham uh, zavqlanib o'zinlarni chalganinglardan uh, ovozlarni tiniqlashtirib ko'p ko'p chalishga mana ko'proq uzoqroq chalishga mana imkoniyatlar bo'lyapti nimaga deganda mana bugun uh, sizlar bilan darsimizni ancha dars o'tdik nayni o'sha tuzilishlardan boshlab ko'nikma juda hosil qildinglar manimcha darsimizni boshlashdan oldin sizlarga uyga vazifa berib nota daftaringlarga yozib qo'ygan mashqlarni bajardinglarmi bajargan bo'lsanglar juda yam xursandman mana o'tgan darslarda nay cholg'usini asosiy ya'ni teshikchalarda asosiy bosadigan notalarimiz mana ya'ni asosiy notalarimizni aytib o'tdim mana o'sha juda yaxshi bilasizlar keyin o'tgan darslarda chalganimizda asosiy notalarda e, kichkinagina parcha o'rgandik va undan keyin yarim pardalik parcha kuylarni o'rgandik man ishonyapmanki sizlar judayam bu kichkina bo'lsa ham shu parcha kuyni juda yaxshi ijro qilyapsizlar uyda yana ham ko'proq kuylarni o'rganishga yana ham ko'proq nay cholg'usini o'rganishga qiziqishinglar judayam e, paydo bo'lyapti hozir endi bugungi darsimizda hozir man chalib o'tirgan kuyni sizlar bilan yana bir marta takrorlamoqchiman e, nima uchun buni takrorlamoqchiman endi sizlar e, bilamanki e, nayni cholg'usini şey, ushlaganinglardan oldin o'sha nima bilan boshlash kerak edi nayni cho'z qizdirish uchun nimani qizdiramiz yana lablarimizni barmoqlarimizni qizdirib olish uchun nima bilan shug'ullanishimiz kerak edi to'g'ri cho'zim notalar bilan boshlashimiz kerak edi bu mashqlarni uyda chalib oldinglar endi hozir sizlar bilan o'sha hozir man chalib o'tirgan parcha kuyimizni ya'ni yarim pardaliklar ishlatadigan qo'llaniladigan ya'ni yarim pardaliklarda tushda esinglargachalinadigan kichkina parcha kuyimizni yana bir bor sizlar bilan takrorlamoqchiman Mar marhamat sekinroq tempda og'irroq sokin tempda marhamat qaysi notadan boshlanardi to'g'ri si notasidan boshlanadi marhamat birgalikda sekinroq tempda chalamiz yana nimalarga e'tibor beramiz yana olinayotgan o'sha nima bor edi gulparmiz bor edi o'sha gulparga e'tibor beramiz aniqroq chiqishiga yana bir marta qaytaramiz sal tezlashtiramizmi endi marhamat yana sal tezlashtiramiz harakat qilinglar birgalikda qo'shilib chalishga man bilan birinchi qissamiz notamizda nima edi pauza edi bir iga ya'ni eslatib qo'yyapman bir i ichimizdan sanaymiz keyin ikkinchi idan chalib ketamiz marhamat oxiri oh, nechiga sanalardi bir i ikki ido no, oshib ketmasin rahmat bugun endi sizlarga ya'ni notalarni turlari borligini aytuvdima sanoqlarni ya'ni sanoqlarda butun nota choraktalik nota sakkiztalik o'n oltitalik va yana o'ttiz ikkitalik oltmish to'rtalik va hokazo notalar borligini aytuvdim sizlarga endi Yandis, bugun shu notalarda cho'zimlarda o'zgarishlar bo'ladi ya'ni o'sha nota yoziladi yarimtalik mana qaysi nota bo'lishidan qat'iy nazar lya notasi bo'lishi mumkin do notasi bo'lishi mumkin o'sha notani yonida nuqtacha turibdi mana u nima uchun sanovda yana bitta hissa qo'shilish uchun bir yoki i mana misol uchun hozir yarimta nota turibdi mana ekranigda yarimta nota mana do notasi deylik yarimta u nechiga sanalardi bir i ikki iga sanalardi endi u nota nuqta qo'shildi u endi qanaqa sanaladi nuqta u nuqta bir i ikki i uch ga sanaladi yarimtalik notada uch ga sanaladi choraktalik notamiz qanaqa sanaladi choraktalikni yonida mana o'sha do notasi yoki re notasi bo'lishi mumkin yoki mi notasi bo'lishi mumkin mana misol tariqasida mi notasini oldik mana mi notasini yonida choraktalik nuqta chorakdaligimiz nechchiga sanalardi bir ga sanalardi endi unga nuqtani yoniga nuqta qo'shilgandan keyin qanaqa sanaladi bir i ikki va keyingi notaga o'tamiz tushundinglarmi yana bitta sanaymiz bir i ikki ko'ryapsizlar mana notani ko'rib turibsizlar va nuqta nuqtatib nuqtacha turibdi yonida sanoni bilib oldinglar oldinglara bir i ikki isiga boshqa notaga o'tamiz misol tariqasida mana mi notasini oldik deylik mi notasi va fa notasiga o'taylik mayli yoki midan solga o'tamiz mana o'shanda qanaqa bo'ladi choraktaligimiz bitta takt ichida ikki choraktalik bo'ladigan bo'lsa o'sha chorakdalik ikkita choraktalik bo'lmaydi bittasi qaysi nota bo'ladi nuqta qo'yilgandan keyin sakkiztalik notasi bo'ladi to'g'ri o'shanda sanog'imiz bir i ikkigacha mi notasi sanaladi isiga qaysi notamiz ekan sol notasi sakkiztalik ya'ni bo'ladi hozir sanoqda mana chalishda qanaqa bo'lar ekan mi notasi bilan sol notasiga sekin chalamiz bir i ikki i bo'ldi bitta takt ichida bir iki, iki, iki. Et, sözü, i ikki i ga o'tdi mana nuqtasi bor notalar nimaga kerak degan savol tug'ilishi mumkin endi har xil bizada misol tariqasida ashulalarda shunaqa bo'lishi mumkin har xil kuylarda mana aytgan o'tgan darslarda aytganman kompozitorlar yozgan kuylarda shunaqa choraktalik yoki sakkiztalikni o'zida ham bo'ladi sakkiztalikni o'zida bo'lsa sakkiztalik buyog'iga o'n oltitalikka buyog'i sakkiztalik ikkinchi nota o'n oltitalik bo'ladi nuqtasi hisobiga endi hozir bu yerda sizlar uchun bitta takt ichida mana ikkita choraktalik sakkiztaliklardan bo'lingan shunda bitta sakkiztalik bo'ladi nuqtasi bilan hali aytganday ikkinchi nuqtasi qanaqa nota bo'ladi to'g'ri o'n oltitalik nota bo'ladi keyingisi sakkiztalik sakkiztalik bo'ladi hozir shuni ijro qilib ko'ramiz bir i ikki i bo'ldi ya'ni o'shanda bir i bo'lishi kerak edi birni o'sha i yana bo'lindi ko'ryapsizlarmi hozir mana choraktalik nota bo'lgani uchun e, i qo'shiluvdi ya'ni bir qo'shiluvdi endi sakkiztalik bo'lgandan keyin o'sha ini yarmisi qo'shilyapti e'tibor beringlar o'sha sakkiztalik nota bo'lgandan keyin yana ini yarmisi ya'ni bir yarmısı yok ki iğni yarmısı böyle yaptı. O şu kanaka böyle yaptı. Bir i, bir i böyle yaptı. Bir i i böyle yaptı. Bir i i böyle yaptı. Yana bir bır, marta. i i ge lana çalayıp bana. Si la. davomi ikkita sakkiztalik ketyapti notanglarga qarab qo'yinglar tushundinglarmi sakkiztalik buyog'i o'n 8 buyog'i 8 sakkiztalik ketdi yana bir marta chalamiz sizlarda sanoqda adashmayapsizlarmi diqqatinglarni berib qo'yinglar sanoqqa endi notada oldingi darslarda o'sha sxemasini ko'rsatuvdim mana hozir yana o'sha e, notani butun notadan boshlab turib bo'linganlarni ko'ryapsizlar mana bo'linganda mana ko'ryapsizlar bo'linib o'sha nuqtalarni tushuntirish uchun buni qarab qo'yinglar mana nuqta nima uchun kerak ekan butun nota yarimtalik nota choraktalik nota sakkiztalik nota o'n oltitalik o'ttiz ikkitalik oltmish to'rttalik mana bo'linganini ko'ryapsizlar o'sha nuqta yonidagi notani nuqtasi o'sha e'tibor bergan bo'lsanglar o'sha cho'zimga bog'liq bo'ladi ya'ni sanoqqa tushunib oldinglara endi hozir e, sizlarga hozir chalib bergan mana ekranda ko'rasizlar e, ya'ni qaytaramiz aynan shu nuqta nima uchun kerakligini e, mana ko'rib hozir birgalikda chalamiz shu kuychani kichkinagina kuychani o'rganib olamiz hozir mana boshida chalib berdim si notasi tochka lyaga va sol lyaga marhamat endi ko'ryapsizlarmi davomini chalamiz ikkinchi taktda sol fa mi fa hozir qo'shib chalamiz birinchi takt bilan ikkinchi taktdiko'ryapsizlara endi yana shuni qaytaramiz ko'ryapsizlar boshidan oxiriga qaytaramiz yana oxiri qaysi nota bilan tugadi fa notasi va choraktalik nota bilan yana qaytaramiz o'rganib oldinglarmi qiynalmayapsizlarmi sanovdan adashmayapsizlarmi mana aziz o'rganuvchilar nuqtali notani ham o'rganib oldik endi hozir shu o'rgangan kuychamizni yana bir sizlar bilan qaytargim kelyapti nimagaki bilaman hozir sanoqda adashyapsizlar o'sha ini iga bo'linishida o'sha birni iga bo'linishida shunda yana ham ko'nikma hosil qilish uchun ozgina sanoqda sanodaman sekinroq tempda yana birgalikda chalamiz o'sha si la sol fa o'xshayaptimi şey sizlarda sanoqda adashmayapsizlarmi a ha, endi hozir e, mana uyga vazifa qilib buni ham olib qo'yasizlar notanglarga yozib o'sha mana ekranda ko'rgan butun notalarni bu sizlarda bor nota daftaringlarda o'shanga faqat ozgina diqqatinglarni berib ma ayt man aytib e, o'tmoqchiman musiqa o'rganishda ham musiqa sohasida ham matematika bor nimagaki mana sanoqlar bor joyda matematikalar bo bo'ladi endi ko'ryapsizlar hozir matematikada bo'linyapti qo'shilyapti o'sha nuqtalar qo'shilyapti yana ham cho'zimlar qo'shilyapti e, ahamiyat beryapsizlarmi bu ham bir matematika o'sha taktham nechta takt bo'ladi sakkizta takt bo'ladi bitta ya'ni aytganidak fraza bitta gap mazmunli yoki o'n oltitalik bo'lishi mumkin o'n oltita taktli e, bunga ahamiyat berasizlar mana oldimizdagi darslarda yoki mana o'zinglar e, televizor orqali muzikalar eshityapsizlar yoki jahon muzikalarida skripka chaladi flita chaladi yoki mana o'zimizni xalq cholg'ulari orkestrlar bilan ijro qilinayotgan cholg'ularni ko'ryapsizlar har xil xalq cholg'u milliy cholg'ularimizni g'ijjak bo'lishi mumkin nurbob bo'lishi mumkin mana ularda ham xuddi shunaqa aytib o'tganimdek cho'zimlarga ahamiyat bergan bo'lsanglar o'sha frazalarda ya'ni gaplarida qaytariladigan joylari bo'ladi shunaqa joylari keladi muzika sohasida ham o' mana ko'ryapsizlar matematikani bekordan bekorga aytmadim endi darsimizni davom ettiramiz o'tgan darslarda sizlarga trel nimaligini yana liga nimaligini forte piano nimaligini diez bemol nimaligini o'rgatuvdim endi hozir ahamiyat berasizlar o'tgan darslarimizda qaytarilgan o'sha liga ya'ni ulanish notani notaga ulanishi parcha parcha kuylarni qaytardiku ozgina o'rgandiku endi mana ko'proq bir parchali kuycha o'rganamiz hozir sizlar bilan ya'ni mana ekranga qarab qo'yasizlar o'sha yozilgan nota shuni men bilan birgalikda qaytarasizlar qaysi nota bilan boshlangan ekan qaysi nota bilan to'g'ri re notasi bilan boshlangan re notasi qaysi cho'zimda qaysi cho'zimda bir i ikki i ya'ni yarimtalik nota yarimtalik nota hozir faqat birinchi taktni o'zini chalamiz birinchi taktda qaysi notalar ekan re do bilan si nima qilingan ekan ustida liga ya'ni liga degani ulanish notani ulanishi ya'ni hozir ijroda qanaqa bo'ladi cho'zilmida sekinroq bir i ikki i uch i to'rt i bo'ladi uch i bilan to'rt i ustida ligani ko'rib turibsizlar a hozir ijro qilib ko'ramiz e'tibor berdinglarmi nima bo'ldi hozir si notasiga til urilmadi ya'ni do notasida til urildi si notasiga urilmadi chunki nima bor ustida liga bor yana e'tibor beramiz eshitib ko'ramiz yana bir marta man hozir do notasiga sal urg'u berib chalaman e'tibor beringlar va si notasiga til urilmaydi faqat notani o'zi bosiladi e'tibor berasizlar yana bir marta endi keyingi taktiga o'tamiz keyingi taktida qaysi notalar ekan La, si do re ya'ni la bilan si nima bor ustida liga va do bilan rega nima bor ekan liga bor ekan endi hozir ikkinchi taktni o'zini ijro qilamiz e'tibor berdinglarmi lyaga til urildi va do notasiga til urildi yana bir marta eshitamiz hozir man o'rtasidan nafas olib sizlarga tushunarli bo'lishi uchun bo'lib ijro qilib berdim yana bitta diqqatinglarni berasizlar endi hozir birinchi takt bilan ikkinchi taktni ijro qilamiz birgalikda harakat qilib ko'ringlar qani ajralishni sezyapsizlarmi qaysi notalarga til urayotganimni yana bir marta eshitib ko'ringlar qiynalmayapsizlarmi mana ko'ryapsizlar hozir matematikani bekordan bekorga aytmadim sanoqda keyin ustida ligalar qo'yilgan ajralyapti hozir endi bu ligalar nima uchunligini yana ozgina sizlarga ma'lumot berib o'taman endi shunaqa e, frazalar bo'ladi ulanadi e, sakkiz taktli bo'lishi mumkin to'rt taktli bo'lishi mumkin yoki ikkita takt bo'linib ya'ni o'tgan darslarda ko'rsatganman mana bu, bu darsimizda ham hozir chalib bergan notalarimdan ko'rib turibsizlar yarimta nota chorakdagi e, notalar ikkita ulangan bu bitta gapni ulash uchun ya'ni ko'ryapsizlar bitta frazirovka unda bu taktdan bu taktga ulash uchun ya'ni mavzuni ma'noli mavzuni yoki gapni ulash uchun bu ligalarni ligalardan foydalanamiz endi hozir mana ko'rib turibsizlar bitta taktdan ikkita taktni chaldik endi davomini ham uchinchi taktga ulab ko'raylik qani o'shanda qanaqadir gap so'zi kelib chiqishi mumkinda eshitib ko'ramiz birgalikda chalamiz ko'ryapsizlarmi tepaga qarab ketdi qanaqadir gap paydo bo'ldi nimadir demoqchi kuyimiz yana bir eshitib ko'raylik o'sha taktni o'zini ko'ryapsizlarmi tepaga chiqdi yana orqaga qaytyapti ya'ni to'lqin paydo qilyapti bu ligalarimiz ham o'sha berayotgan oldingi darslarda aytandim e, nafasimizni to'lqin qilib katta to'lqin kichkinroq to'lqin qilib nafasimiz chiqazayotgandik o'zidan o'zi yaraladi bu to'lqinlarimiz ham mana hozir eshitamiz yana bitta takd ta, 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 qo'shamiz notaga qarab turinglar ko'ryapsizlarmi yana ham tepaga chiqib ketyapmiz bitta o'rtadan boshladik tepaga bir ko'tarilib tushdik keyin yana tepaga qarab ketyapmiz notalarga e'tibor berib qo'yinglar birgalikda yana qo'shilib ijro qilib ko'ramiz sekinroq tempda olamiz hozircha sekinroq tempda ko'ryapsizlarmi tepaga talpindim tepaga hozir tepaga qarab no'tam hozir balandga chiqdim va e, keyingi taktdan ko'ryapsizlar pastga tushishim kerak hozir diqqatinglarni berib turasizlar yana boshidan boshlab kelaman va oxirigacha chalib beraman oxirigacha harakat qilinglar sizlar ham chalishga men bilan qo'shilib chalishga harakat qilinglar marhamat sekinoq hozir olgan tempimizda davom ettiramiz hozir yana nimaga e'tibor berdinglar nafas olishni esdan chiqarib qo'ymadinglarmi hozir ikkita taktdan nafas oldim man birinchi taktni ikkinchi taktni chalib bo'lgandan keyin man uchinchi taktni chalishdan oldin nafas oli oldim diqqatinglarni berib turinglar va harakat qilinglar man bilan qo'shilib chalishga yana bir marta martaoxirgi notamiz sol notasi va yarimtalik ko'rdinglar a ligani qayerlarda ishlatish kerak liga nima uchun kerakligini mana kichkinagina parcha kuyimizda bilib oldinglar nuqtalarni ham bilib oldik qaysi darajada katta bo'ladi qaysi darajada kichkina bo'lishini bilib oldingiz hozir mana ıı, bu kuychamizda nafasni beryapmiz nima bo'lyapti nuqtamiz kichrayib tepaga qarab intilyapmiz ya'ni berayotgan bosimimiz ya'ni kuchayyapti şey bu yerdagi labimizdagi nuqtamiz kichrayyapti sezdinglar a buni buni bora bora e, vaqt o'tishi bilan sezib judayam katta kuylarni chalganinglarda e, buni e, yaxshi his qilasizlar o'shanda mana hamma barmoq barmoq lablarimiz ya'ni nafasimiz yuragimiz o'sha mana sanayotgan miyamiz hammasi birgalikda ishlaydi mana bugungi darsimizda e, sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan o'sha liga ya'ni nuqta notamizni yonidagi nuqtacha nimaga kerakligini mana o'rganib oldik har kuni mehnat qilish kerak mehnat qilganda haligi aytganimdek esinglardan chiqmasin dam olib dam olib otir, bir o'tirganda bir ikki soatlab o'tirib mumkin emas hozir kam kam bir yarim soat endi bir soatga yaqinroq qirq minut chalsanglar bo'ladi oldin bizda o'rganadigan kuychalarni ya'ni kuylarni xalq kuylarini o'rganishimizda juda yordam beradi bu shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi sizlarga bergan uyga vazifalarni o'z vaqtida bajarib turasizlar degan umiddaman keyingi darsda ko'rishguncha sog' bo'linglar